Ko'rdingmi, bankdan chiqyapti. Boramiz, shunday bosamiz, bo'ldi. Pulini olamanu. Chiki chiki papa deyman. Hozir sig'mayapti. Nima sig'maydi? Ularga sig'mayapti. Ha, Xonsaroyda 1+1 aksiyasi bo'layotgan ekan. Agar bitta uy sotib olsang, yana bitta uy yutib olishing mumkin ekan. Tushunyapsanmi? O'shanga hozir boryapman. Xonsaroyda uy olgan. Ha, akalar tinchlikmi? San bankdan chiqyapsan, sanda katta pul bor. Nima bu? Ha, shu pulni bermasang hozir bolalar masalani hal qiladi. Aka, sizlar bilan po'lat o'ynashga vaqtim yo'q. Akalar qochinglar, man o'tay. Tush. Qodir mo'z sig'mayapti. Ha, molini hal qilamizmi, yo'qmi? Qidiruvdan tanib qolsa problema. Ay quloq, ay qulog'im tortma. Nima gap, aka? Chekkaroq qo'yib.